Oylik formulamız nimadan iborat ekan? Daromad minus xarajat delta qoladi. Deltani keyin ko'paytiramiz n larga, natijada bizga nima hosil bo'ladi? Kapital hosil bo'ladi. Ya'ni bu yerda daromad siz qaysi sohadan shu daromad topishingiz farqi yo'q. I 6 ta daromad keltiruvchi manbani o'rganib chiqdik. İnsanlar işte daromadını oshirish uchun maksimalni 6 ta shu sohani hammasidan, ya'ni bitta sohada bo'lsangiz, o'sha sohadan ko'p topishni o'rganish kerak. İkincisi, hamma sohadan daromad olishga harakat qilish kerak degan narsani o'rgandik. Ya'ni o'shanda sizni daromadingizni oshishiga olib keladi. Bu yerda har qanday inson ham moliyaviy erkinlikka erishish uchun mana shu boylik formulasidan foydalanish kerak ekanligini va o'ziga nima qilish kerak? Strategiya. Hech bo'lmasa daromadini yiliga 20% ga oshirish. Lekin ikkinchisi xarajatni 15% dan oshib ketmasligini nazorat qilish. Shunda sizda nima hosil bo'ladi? Yildan yilga delta jamg'armalar sonini ko'payishiga olib kelinadi. Jamg'armalaringizni birinchi navbatda nima qilish kerak ekan? Birinchi jamg'armani nima qilamiz? Nimadan boshlaymiz? Xavfsizlik, ya'ni birinchi jamg'armamiz xavfsizlik yostiqchasini shakllantirishga yo'naltiramiz. Bu summani investitsiya qilish umuman mumkin emas. Shuni yaxshi tushunib olinglar. Riskka katta oilani butun katta riskka qo'yib investitsiyaga kirish bu yaxshi narsa emas. Nimaga? Hamma ishimizni faoliyatini yakuniy natijasi oilani barqarorligini, oilani yaxshilanishga olib kelish. Yo'q, to'g'rimi? Kim boshqa maqsadda ishlaydi? Shu bolam chaqam deymiz-da, bolam yaxshi o'qisin, yaxshi uy olay, yaxshi ta'minotini yaxshilay degan maqsadda u bu sohada ishlaymiz. Qaysidir bankda ishlasa, ya'ni ishchi kategoriyada bo'lsak ham, shu конечный rezultat biznesmen bo'lsak ham, конечный rezultat shu investor bo'lsak ham yoki o'zimizga o'zimiz ishlagan taqdirda ham itogiy rezultat baribir mana shu boylar chaqani ko'p bizani to'sib qo'yadigani ham oila. Ko'p harakatimizni rivojlanmasligiga bitta joyda qolib ketishimizga sababchi bo'lgan faktor ham nima bu? Oila. Ana shu oilani deb voz kechishga to'g'ri keladi. Oilani deb o'zimiz yaxshi ko'rmagan ishda ishlashga, oilani deb biznesga o'tmaslikka, oilani deb bizga qo'rquv etapi bo'ladi odamni. Ana shu strach qo'rquvni yengib o'ta olmaslik sababi ham ko'pchilik boy bo'la olmaslik, ya'ni moliyaviy erkinlikka erisha olmaslik sababi ham oilada. Sababi ham конечный итог shu oila uchun qilamiz, lekin bizdan oyog'imizdan ushlab qoladigan ham oila. O'shaning uchun oilani birinchi ta'minotini joy-joyga qo'ygandan keyin uje undan keyingi bu nimaga teng ekan? Sizning xarajatingizni birinchi etapda 6 oylik, ya'ni xavfsizlik yostiqchasi 6 oylik xarajatingizga keyingi ikkinchi etapda nima bo'lish kerak ekan? 12 oylik xarajatlarga tenglashtirgandan keyin qolgan summani 6 oylikdan boshlanadi investitsiya, ya'ni enlarga murojaat qilinadi. Ya'ni undan ortgan summani o'zi investitsiya qilish kerak bo'ladi. Investitsiyalarni boshlash kerak. 1ta, 2ta, 3ta, 4ta natijada bizda nima bo'ladi? Kapital hosil bo'ladi va kapital yana ham bizga daromad keltirishni boshlaydi. Bugun endi gaplashadigan gapimiz nima qilamiz? Birlanchi kapitalni qanday sazdavat qilish to'g'risida gaplashamiz. Bugun hammamiz har xil sohadan pul topar ekanmiz, to'g'rimi? Kimdir ishchi, kimdir biznes qilib, kimdir o'ziga ishlab pul topyapti. Ana shu dan kelib chiqib, endi nima qilsam boshlang'ich kapitalni shakllantirishim oson bo'ladi deyilganda, hammamiz qanaqadir darajada daromad topyamiz bugun. Daromadni sistemaga solgan holatda siz emas, daromadingizni sistema boshqarishi evaziga sizda boshlang'ich kapitalni shakllantirishga yordam beruvchi tizim beramiz bugun. Bugun model shotni beramiz, tizim. Ana shu tizimni hayotingizga joriy qilishni boshlagan kuningizlar albatta bo'ladi deganda ham 1 yil 2 yilda normal kapitalni yig'ishni boshlaysizlar.